Koronavirus simptomi bor odamlar virusni tarqatishi ma'lum. Lekin virus simptomi yo'qlarchi? Virusni aslida kimlar tarqatmoqda? Ko'pchilik o'zida virus borligini bilmasligi ham mumkin. Bolalarda alomati bo'lmasa-da, lekin ular virusni tarqataveradilar. Olimlarning hozir ishonchi komil emas. Virus sizga xavf solmasligi mumkinmi? Virus turli to'qimalarga kira oladi. Ilk tadqiqotlarga ko'ra, aksil tanacha shakllanadi. Lekin u sizda immunitet paydo qiladimi? Balkim. Biroq immunitet qancha vaqt qoladi, ma'lum emas. Nega ayollardan ko'ra ko'proq erkaklar o'lmoqda? Xitoydagi kuzatuvlarga ko'ra, koronavirus yuqtirgan erkaklarning 2.8% vafot etgan. Ayollarda bu ko'rsatkich 1.7%. Italiyada esa barcha o'lganlarning 70% erkaklar. Bir ehtimol kashandalik deyilmoqda. Deylik, Xitoyda juda ko'p erkaklar tamaki chekishadi. Boshqa faraz, ayollarning immun tizimi samarali ishlashi mumkin. Lekin bu endi o'rganilmoqda. Hozir koronavirusni o'rganish uchun dunyo butun kuch-quvvatini tashlamoqda.